Hamma возраст larga mos. Bloom seriyasidagi сыворотка bu Faberlic kompaniyasiniki. Bu hamma возраст larga mos, hamma terilarga mos, hamma yoshlarga ketadi. Biokapsula, yoshlikda biokapsulasi, anti age formulasi активный kletkalar bilan mana. Способ применения, mana qanday foydalanish kerak: ertalab yoki kechqurun toza ko'z atrofiga surkaladi. Ajinlarga qarshi, endi mana bo'layotgan mana гусиные лапки, har xil mana ajinlarni tirishib qolishlarni ko'z atrofida yo'qotadi. Hozir mana buni ochib test qilamiz. Mana bunaqa nimada keladi. Mana. Bunday qilib surkaymiz. Mana. Hidlari, o'tlarniyam hidi bor. Shirin hid kelyapti. Ham shirin hidiyam bor. Judayam mana krem, xuddi yog'li, xuddi yog'da yaxshilab смазываться qilinadi. Yuzlarga judayam zo'r tushadi. Mana ko'zni atrofiga отбеливать qilib, zo'r qilib beradi ajinlarga qarshi. Совет qilaman, tavsiya beraman. Bloom seriyasi judayam zo'r, hamma возраст larga tushadi.